Xudo xohlasa, yangilik qildik. Bitta pasport o'ziga ish haqiga yo pensiyaga ham, yosh katta onaxonlarga ham bemalol berishimiz mumkin. Yangi качество li gilamlar olib keldik. Bu yerda premium качество li gilamlar. Xohlovchilar uchun mana bunaqa готовый gilamlar ham bo'ladi. Ana sizlarga доставка bepul. Uyingizga borib o'lchab, размер olib, kesib tikib berish bepul. Yana nima deyishyapti? Narxlarni nasiya savdoga imkon bor. Bosh bir yilgacha bo'lib berishga imkon bor. Yana bosh to'lovdan, misol uchun, 10 millionlik, endi tasavvur qiling deyapmiz, misol. Bosh to'lovini anchagina ko'proq qilib bersangiz, agar bosh to'lov yo'q o'zi. Bosh to'lovini qilib beradigan bo'lsangiz, yana sizga скидка qilib berishsa, yana xohlagan magaziningizdan narx-navoni solishtirib kelsangiz. Manimcha, bundan boshqa bu bozorda imkon yo'q. Agar respublikada deymizmi, boshqa joyda deymiz, mana shundan arzonini, mana shunaqa qulaylik qilib berayotganini sizlar topib bersalaring, man o'sha yerda reklamasini olib borib qilib beraman. Jonlaring sog' bo'lsin. Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni kuzatib boradiganlar. Nasib bo'lsa, sizlarga yana video qilib berishga keldik. Bugungi manzilimiz Jizzax shahar, Orom bozoridamiz. Xudo xohlasa, 3 ta 8 gilamlar jamoasi bizni yana reklamaga chaqirishgan. Nasib bo'lsa, reklamasini qilib berishga keldik. Sizlarga manfaatli video bo'ladi deb o'ylayman. Biz videolarni boshlaymiz. Adres tushuntirib o'tamiz. Adres Jizzax shahar, Orom bozori, mana bitta svetofor bor, ana shu svetofordan tushib kelganingizda, mana shu yo'lakchadan yurganingizda 3 ta 8 gilamlar yozib qo'yibdi. Bu tarafdan Dollarchilar darvozasidan o'tganingizda podvalda joylashgan gilamlarga nasib bo'lsa keldik. Kelasizlar, 3 ta 8 gilam. Bu tarafda podvallar joylashgan, mana shu tarafdan shunday tushib ketaverasizlar. Yo'laklardan ko'rasizlar, bemalol kelaverasizlar. Iloji bo'lsa, shu mashinani стенка ga qo'yib kelsalaring ham ma'qul bo'ladi. 3 ta 8 gilamlari nasib bo'lsa, mana shu bola bizga xizmatni qilib beradi. 3 ta 8 gilam baza deb yozib qo'yishibdi. Assortiment bor. Biz xudo xohlasa mana asta-asta podvalga tushib kelishni boshladik. Xo'p, mana sizga joylari. Bitta gap aytay, endi o'zim anchadan beri shu joydaman. Qishni kuni kelsalaring issiqqina bo'ladi. Yozni kuni kelsalaring salqingina joy bo'ladi. Nasib bo'lsa kelaverasizlar. Hozir biz boshlaymiz videolarni. Assortiment ko'p, assortimentni hammasini sifatiga, hammasiga, narx-navlariga ham to'xtalib, to'xtalib video qilib beramiz, xudo xohlasa. Ana bu sizga joyimiz. Boya aytganimizdek, mana shu aka xudo xohlasa bizga xizmatni qilib beradi. Assalomu alaykum. Timurxon, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamadingizmi? Tinchmisiz? Uydagilar yaxshimi? Qanday bo'lyapsiz? Nima bor? Yangiliklar bormi bizga Xudo bugun? xohlasa, yangilik bunaqa narsa bo'lyapti. Avval biz plastikka ishlardik. Pasport plastikka bo'lib berishga berardik. Xudo xohlasa, yangilik qildik. Bitta pasport o'ziga ish haqiga yo pensiyaga ham, yosh katta onaxonlarga ham bemalol berishimiz mumkin. Yangi качество li gilamlar olib keldik. Bu yerda premium качество li gilamlar, o'rtacha качество и рабочий xonalarga, oshxona, yotoqxona, ovqatlanib o'tiradigan joylarga degan assortimentga juda ham ko'p gilamlar olib qo'ydik. Прихожка larga ham hammasidan bor. Bor, hammasi. Boya aytganimizdek, kistangizga qarab, sifatiga qarab, aytgan xilidan topib beraverasizlar. 80likdan 4 metrgacha uch xil etapda gilamimiz bor. Готовый gilamimiz 2,5 ga, 3,5dan boshlab 4 ga 9gacha xohlagandan. 4 ga 9gacha bor, xudo Shunday. xohlasa. Bo'ldi. Endi biz videolarni boshlaymiz, nasib bo'lsa, bitta pauza qilib biz mikrofonlarni yana bir tekshirib olamizda, videoni davom etamiz. Xo'sh, endi настройка lar to'g'irlab hamma narsani qilib oldik. Nasib bo'lsa, ana endi sizlarga narx-navlar bilan hammasini bir boshdan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bir boshdan boshlasak, qaysi biridan boshlaymiz, nimani tavsiya qilasiz? Bo'ladi. Xo'p, do'konlarni ko'ringlar, do'konlari ancha kenggina, assortiment ko'p. Kelib, bexijolat ko'rib olaverasizlar. Ko'rishlaring mumkin. Ana sizga. Xo'p, uzunligini ko'ringlar. Bu yerda основной metrajlar ko'rib turibmiz. Ya'ni metraj deganimiz mana bunaqa bir xil ranglidan bo'ladi, mana bunaqa olasi ham bo'ladi. Uzunasiga 3 metr, 4 metr, 2 metr, u o'zingizni hisob kitobingizga bog'liq. U taraf uzunasi ketaveradi, 10 metr, 15 metr desalaring ham. Eniga eng kichkinasi nechi? Eng kichkinasi дорожка li versiyasi 80likdan 2 metrgacha bo'ladi. 80 likdan 2 metrligacha. Uyga solinadigan, xonalarga solinayotgani 2,5, uzunasi 4 metr. 2,5, 3, 3,5, 4 bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Klientimiz aytgan rangini, aytgan качество ni, aytgan размер ini qilib beraverasizlar, Beraveramiz. Bo'ldi, boshlaymiz. Qaysidan boshlaymiz, xudo xohlasa? Hop, Boshidan. qaranglar, mana 2,5 metrli metraj, 3 metrli metrajlar bor. 3,5, 4 metrli. Endi qarang, bitta narsa bo'lishi mumkin. Mijozlar ko'p holatda biz ikkita, uchta shunaqa narsalar bo'ldi. Mijozlar bizga размер o'lchab kelishadi. Latta metri bilan, tikuvchini metri bilan o'lchab kelishadi. Biz borishimiz tekin. Gilam olib borib berishimiz ham tekin. 100%. Доставка Faqat bor. Shanba bozor kuni qilardik avval. Telegramda mijozlarimiz kelishadi, faqat shanba bozor 100% har kuni. Faqat обед dan keyinligiga yo'lga chiqib boramiz. O'lchashimiz любой момент. Masalan, ertalab 8 dan 10 gacha, 12 gacha, 1 gacha boraveramiz. Lekin доставка xizmatimiz, gilamni olib borib berishimiz обед dan keyinlikka boshlanadi. Ha, mana bu ishlarni bu yerda Ha, biz bu yerda tugatib, savdodamizda, chunki tugatib bo'lib. Tushunsalar agar, xudo xohlasa, keyin mana bu 3 metrli bo'lsa, ini 2,70 bo'ladigan bo'lsa, bir xillarga ochiq qolishi yoqmaydi. 2,5 li bo'lsa, 20 santimetr kalta bo'ladi. Biz o'shani olib borib, joyida kesib, to'g'irlab, overloklarni qilib, kesishi, tikishi, o'lchashi bepul, 100%. Bular Yevroaziya kompaniyasiniki. O'rtacha qalinlikdagi gilamlarimiz yuvib, siqib bemalol ishlatishaveradi. Tovarga garantiya, ranglarini mana ko'rsalaring bo'ladi. Mana gilamcha вообще качество li. Мелкий строчка deydi bular. Mayda pat bo'ladi, yotmaydi patlar. Mayda pat. 4 metrlilari ham bor mana. Aha, 4 metrlilari bu tarafda. Katta-katta xonalarga solaman deysiz. Zal bo'lishi mumkin, hol bo'lishi mumkin, qanaqadir terraskali joylar bo'lishi mumkin o'zbekchilikda. Eg'ini ko'rib olaverasizlar. Xohlagan rangingizdan, xohlagan качество ngizdan, xohlagan размер ingizdan bor. Ana sizlarga mana bu yaltirab turishini qaranglar. Voy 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 voy. Ana sizlarga yaxshi niyatda yurganlar, gilam olaman, qayerdan olaman deb yurganlar Orom bozor 3 ga kelaverasizlar nasib bo'lsa. Xudo xohlasa. Hozir narx navlar bilan birato'la aytib o'tib ketaveramiz. Xo'p, 2,5 metrlikdan boshlab 4 metrgacha bo'lgan mana shu toifada, birinchi toifadagi gilamlarimiz kvadrat 115 ming so'mdan deyapmiz, lekin kelishtirib beramiz. Narxidan o'tib berayotgan Ha, joyi lekin bor. O'sha 115 mingdan 100 kvadrat olishsa, masalan, 15 million bo'ladimi, 10 million bo'ladimi, 5 million bo'ladimi, nechi pul bo'lsa, o'sha pulni o'zini klientlarni xohishi, chamasi, oylik tushum daromadiga qarab 3 oyga, 6 oyga, 9 oyga, 1 yilgacha bo'lib berishimiz mumkin. Bo'lib berish ham bor. O'sha договор qilingan summani o'zi eng asosiysi. Ustiga pulmi, Yo'q, hech narsa foiz qo'yilmaydi. Yoki kechikkan kuniga pena tug'ib ketib, bankdan telefon qilib, bir narsalar bo'lmaydi. Ana sizga. Endi hozir mashinani ham kreditga beryapti, misol. Kredit deb olsak, man kredit reklama qilmayman, bilasiz, misol uchun. Bo'lib berishga mashinani ham halol narsaga beryapti. Mebelni ham beryapti. Endi gilam ham halol narsaga bo'lyapti, xudo Gilam, xohlasa. Gilam ham. Ana sizlarga akalar, eng muhim joyidan bilasizlar, kredit reklama qilmayman man. Bo'lib berishga halol nasiyaga. Misol uchun 10 millionga kelishdingiz, o'sha 10 millionni boshidan to'lov bormi, yo'qmi? Xohlasalar to'lov qilsin, xohlasalar umuman kerak emas bizga. Tekinga olib chiqib ketsin. Voy, mazza-ku unda, ha? E, akalar, bosib yuboringlar. Ana sizlarga. Opa singillar ko'rayotgandir, bizni ko'radiganlar bordir. Umuman bosh to'lov yo'q. Misol uchun kelasiz, birinchi hech narsa aytmaysiz bularga. Aka, man nasiyaga olmoqchiman, bo'lib berish demang, hech narsa demang. Shunchaki keling, shunaqa shunaqa, manga ukajon shu gilam kerak edi, nechi pul? Shuncha. Договор договор qilasizda, bo'ldi, qo'l tashlasizlarda oxirida ukajon, man nasiyaga olgani kelgandim desangiz, yo'q deyishmaydi, qilib berishadi. Shunday, shunday. Ana sizlarga. Bir xil. Endi bu gilamlar agar ularga, masalan, yo man mehmonxonaga chiroyligina qilib qo'yibman, kamroq mehmon kiradi, lekin zo'r gilam bo'lsin deydiganlarga mana bu gilamlarimizni tavsiya qilamiz. Bular premium качество ga ega bo'lgan poli poliesterni ipli gilamlarimiz. Bemalol ko'rishlari mumkin. Качество chasi вообще tiniq bo'ladi. Bu tomondan och, bu tomondan to'q ko'rinadi. To'qimalari ham juda zich bo'ladi. Pat balandligi 1,5 santimetrdan 3 santimetrgacha bo'ladi ayrim holatlarda. Bunaqa Patlari? premium качество, ha, qalinligi. Xo'p. Bu taraf menimcha eng qimmat variant Ha, shu bu yerda taraf bo'lsa 3,5 kerak. Metrli assortiment bor. Mana bu 4 metrli 4 katta metrli. hollarga. Ha, bunisi kichkinasi 3 metrli hollarga. Kichkinasi 3 metrli. Endi bir gap. Baribir odamlar shunaqa, endi biz klientlarni ko'rib o'rganib qolganku biz o'zimiz. Shuncha narsa ko'rsangiz ham, voy, menga boshqacharog'i kerak edi Bor, desa, mabodo. assortimentimiz bor. Man bilaman, sizlarda hech bo'lmaganda haftada bir marta tovar tushirasizlar, yangi tovar. Shunday, shunday. Xudo Klientlarimiz xohlasa bor, klientlar Xudoga kelib shukur, qolsa, o'ziga yarasha. Ha, man bularni bilaman. Har hafta tovar yangilashadi. Kelaverasizlar, balkim kelib bu tovar bo'lmasa yangi tovarga ulgurasiz yoki bo'lmasa aytganlaringni lekin topib berishadi akalar, xudo xohlasa. Mana gilamcha baho berib qo'yasiz mana. Mana bu yerda ham allam balosi. Bu ham lekin ancha zo'r narsa ekanda lekin, ha. Man o'zimga ham deb bo'lsa, menga ham shunaqa qilib berasizlarmi? Albatta. Скидка bormi, xudo xohlasa? Xudo xohlasa. Скидка sini bor. Ana, o'zimizni uyga ham olsanglar, xudo xohlasa, manimcha shu akalardan olsak kerak o'zimiz ham. Endi yana bitta bonus mijozlar uchun. Agar 10 million so'mlik yoki masalan 7 million so'mlik gilam olishyapti, 4 ta 5 ta xonalarga 2 million pul beryapman, 1 yilga emas, menga 6 oyga qilib ber desa, naqd pulni olganimiz hisobiga, vaqtini qisqaligini hisobiga biz 10%, 20% gacha sizga скидка qilib berishimiz mumkin. Общий summadan yana дальше. E, boplabsizlar unda. Voy, akalar, opalar, tushunyapsizlarmi nima bo'lyapti hozir bu yerda? Aka aytyapti, uka, ha, endi bizga iloji bo'lsa shu bir yilga bo'ladi-ku baribir. Bir yilga bo'lib berishga, mana shuni boshidan ha o'lsin, man qarz yoqtirmayman, endi ilojim yo'q, baribir olishim kerak, to'y arafasiman, boshqa arafasiman. Ozroqgina ortgan pulim bor. Boya aytishgandek, misol uchun, seli hamma uylaringga, 3 ta 4 ta uylaringga gilam oldilaring, 10 million so'm bo'ldi общий summa. To'g'rimi? 10 million so'm bo'lgan общий summani akam aytyaptilar, boshidan 2 millionni bersin, misol. 2 millionni 20% bo'ladi shunda. 2 million pulini bersinlar, u qolganini keyin 8 millionni qolyaptimi? 8 millionni ham aka man 1 yilga emas, 6 oyga bo'lib beraman, man boya aytganingizdek, janoq cho'zilish xohlamayman siz, yana o'shandan tashqari yana скидка ham qilib berishar ekan sizga. Qanaqa imkon kerak? Voy, boshqa magazinni solishtirib ham keling. To'g'rimi? Narx-navodan Bemalol qo'rqmaymiz, konkurentdan solishtirib, qo'rqmaysizlar. Bemalol ko'rib, tomosha qilib kelishsa, oxiri shunaqa narxga beraman degan joydan ham yana o'tib berishga xudo xohlasa va'da beramiz. Ana sizga. Qo'ldan kelgancha, xudo xohlasa. Zavod o'zlariniki emasmi? Ya bu yerdan o'g'irlik qilib olib kelmayapsizlarmi buni? Ana sizlarga. Xo'p, buni narxini aytdingizmi, aytmadingizmi? Xo'p, bu yerda qarang. Eng kami 250 ming so'mdan kvadrati 450 ming so'mgacha bor. Bu yerda har xil. Qalin yuqasiga qarab, ha? Shunday. Качество siga qarab, qalin yuqasiga qarab, buni o'zi 250 mingdan 450 minggacha. Shunday. Ana sizlarga. Puli ko'plar, olaman deganlar, havas qilganlar, ya ozroqgina pulim bor, olib qo'yaveray, qolganini mayda-mayda qilib beraman desalar, akalar, manimcha sizlarga, opalar, bundaqa качество li boshqa narsani tavsiya qilmasak kerak. Ko'raverasizlar, xudo xohlasa. Agar u o'rtacha gilamimiz yoqmasa, u premium gilam qimmat bo'lsa, mana bunaqa gilam ko'rasiz mana. Kvadrati 185 mingdan 250 minggacha sotilgan. Poliester ishlatilgan. Bular ham bu tomondan och, bu tomondan to'q ko'rinadi. Yuvib, siqib bemalol ishlatishlari mumkin mana. Assortiment juda ham katta. Uyga olib borib kesib, tikib, to'g'irlab beramiz. Hamma narsa sharoitlari bor, voy. Mana Ana mashinka o'tirib, o'zimiz. Internetda o'tirib, tiklashib. Uyda telefon qilishsin, biz yetib boramiz. U mijozni olib kelamiz. Gilam tanlatamizda o'sha mashinada u mijozimizni uyiga eltib qo'yamiz. Yana Bitta uylarga telefon qilishsa bo'ldi, gilamli bo'ladi, bitta pasport. Qayer qayergacha? Xo'p, bu tomoni Samarqandgacha bordik, bu tomoni Gagaringacha bordik, ketaveramiz. Jizzax, Sirdaryo, Samarqand. Farqi yo'q, Farqi yo'q. kelishsin bo'ldi. Ha, agar yo'q ukajon, man uyda o'tiraman, boya aytgandek Telegramdan tanlayman, качество sini video vizitda gaplashasiz, hammasini sharoit qilib, yana o'shanda ham olib borib ham berasiz. Ana uydan chiqmayotganlar bor yoki Shunday, uyda shunday. yolg'izlar bo'lishi mumkin. Shunday. Undaqa ham imkon Yosh bor. bolaliklarga chiqolmaydigan shunaqa variantlar bo'ladi, boramiz, muammo yo'q. Ana sizlarga qaranglar. Доставка bepul. Uyingizga borib o'lchab, размер olib, kesib tikib berish bepul. Yana nima deyishyapti? Narxlarni nasiya savdoga imkon bor. Bosh bir yilgacha bo'lib berishga imkon bor. Yana bosh to'lovdan misol uchun 10 millionlik, endi tasavvur qiling deyapmiz, misol. Bosh to'lovini anchagina ko'proq qilib bersangiz agar, bosh to'lov yo'q o'zi. Bosh to'lovini qilib beradigan bo'lsangiz, yana sizga скидка qilib berishsa, yana xohlagan magaziningizdan narx-navoni solishtirib kelsangiz. Manimcha bundan boshqa bu bozorda imkon yo'q. Agar respublikada deymizmi, boshqa joyda deymiz, mana shundan arzonini, mana shunaqa qulaylik qilib berayotganini sizlar topib bersalaring, man o'sha yerda reklamasini olib borib qilib beraman. Jonlaring sog' bo'lsin, akalar, shunaqa biznes egalari bormi? O'zingizni sohangizda farqi yo'q nima? Qurilish qilasizmi? Uy qurasizmi? Gipsokardon sotasizmi? Shifer narsa sotasizmi? Sizlar ham xuddi shunaqa akaga o'xshab qilinglar. Man sizlarga bor tekin reklama qilib beraman. Xalq uchun yordam bo'lsin, nasib bo'lsa qilib beraman. Jonlaring sog' bo'lsin. Telefon qilaverasizlar. Shu gapingizga, sizni kanalingizdan ko'rib kelgan odamga, har bitta gilam olgan odamga mana shu bonus. Yana bitta bonus. Ana sizga. Xo'sh, shunda bu poyandozlikmi pastga? Kuyov poyandozlik. Kuyovga poyandozlik Joy desak ham bo'ladi. namozliga Ha? ishlatsa ham bo'ladi. Joy namoz qilsalaring ham bo'ladi. Kuyovga poyandozlik qilib ishlatsalaring ham bo'ladi. 1 metrga Mana 1,5 sizlarga. metrga готовый. 1 metrga 1,5 metr. Xo'p, ko'chadan so'rasalaring, manimcha, mana shuni ham kamida bir 120 ming, 130 ming bo'lsa kerak. Минималка 80 ming so'mga sotishadi. Minimal. 80 ming so'm, ha? Ha, Shu endi narsa bonus. Mana shu internetdan ko'rib keluvdik deysa, 20 ming so'mlik gilamcha olsa ham shuni tekinga beramiz. Internetdan ko'rib Ozoddan ko'rib keldim deysa berasiz. Shunday. Undan boshqasiga Ha, bermang. yo'q. Qaranglar, o'sha приём, bilasizlar bizni. Kelasizlar, savdoni qilasizlar, hangamani qilasizlar, oxirida Ozodda ko'rdim deysizlar. Ana sizlarga qanaqa imkon kerak? Bosinglar gazini. Xo'p, qaranglar, endi bunaqa narsa bor. Metrajni ham bitta man ko'rsatib aytib o'tib ketaylik. Mana bu metraj bo'ladi. Boya aytganimizdek, koridorlarga 2 metrli joylaring bo'lsa, mana shu bir tarafdan mana ko'raverasizlar. Aytgan assortimentlaring, xohlagan ranglaring, xohlagan didlaringga mos bo'ladi. Agar yo'q deyishsa, готовый gilamlar ham turibdi mana. Bor. Готовый gilam xohlovchilar uchun готовый gilamlar ham bor. Ana bu 7 ga 3,5 yoki 6 ga 3,5 shunaqa vaziyat bo'ladi-ku. Undaqa variantlar ham bor akalarda mana kelib Standartga to'g'ri keladigan bemalol bo'lsa, ko'raverasizlar. Mana bunaqa gilamlarimiz ham bor. Standartga to'g'ri kelsa bo'ldi, biz qilib beraveramiz, muammo yo'q. Xohlovchilar uchun mana bunaqa готовый gilamlar ham bo'ladi. Ana sizlarga. Bu tomondan yarqiroq, u tomondan богатый ligi ko'rinadi. Mana sizga gilamlar. Yana menimcha qanaqa sharoit kerak akalar? Qanaqa sharoit? Mana. Mana shu yerda xudo xolasa kelasizlar, o'tirib olib, mana shu yerda ukajon, qani mana bu gilamni och, mana bu gilamni och deb, xudo xolasa akalar xizmatlarini qilaveradi bexijolat. Xo'p, nima qilamiz yana, nima aksiya aytamiz? Boya aytganingizdek faqat bitta pasportlari kerak Bitta bo'ladi. pasport o'ziga xudo Ustiga xohlasa. Pul, mul hech narsa qo'yilmaydi. Misol uchun, mana buni o'zi nechi pul narxi? Xo'p, buni kvadrat 220 ming so'mdan sotilgan, 3 ga 4 gilam bo'ladigan. 3 ga bo'lsa, 4. masalan, Tashlang bitta kalkulyatorni tashlab, yig'ini hisob kitobini oling bir. Unisini ham ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha, chiroyli. Keling mana. 3 metrga 4 metrligimiz 12 kvadrat bo'ladi. Kvadrati 220 ming so'mdan 2 million 640 ming so'm pul bo'ladi. Mabodoga 640 ming so'm naqd pul beraman, 2 million so'mini bo'lib berishga qilib ber deyishsa, minus bundan 640 ming so'm qilamizda. 2 million pulini bo'lish 6 oyga yoki 9 oyga 222 ming so'mdan yoki 1 yilga 166 ming so'mdan, bir choyxona puliga bir gilam. Man hozir man kallam ishlamay qoldi hozir, to'g'risi. Hozir suyanib olay. Aka nima debdi? Qancha bo'ldi общий ga? Общий siga 2 million 640 ming so'm. 2 million 640 ming so'm bo'lyapti shu gilam. Nechiga necha razmer? 3 metrga 4 metr. 3 metrga 4 metr. 2 million 640 ming so'm bo'lyapti. Yonimda voy ukajon, ozroqgina pulim kam edi, 640 ming pulim bor dedi. Bu gilamga kelyapsiz. 640 ming pulni berib ketyapsiz akalarga boshlang'ich to'lov deb. Keyin qolganini aka sizga 6 oyga, 9 oyga, 1 yilga. Ha. 1 yilga 166 ming. 6 oyga, 9 oyga, 1 yilga. 1 yilga bo'lib berdi deng. Uyingizga olib borib solasiz, tiyib kelib, tiyib kelib ishlatasiz, ishlatasizda bir oyga kelib qolgan vaqti ukajon, qayerqadir pul berishim kerak dedi. Mana gilamni pulini berishim kerak. 166 ming. Man o'g'lim, mana pulni berib ketsa, berib keladi yoki o'zlari anavi to'lov qilsalar ham bo'ladi. Aynan to'lov qilishadi, bizga kelib Ha, shart emas. kelish ham shart emas ekan. Gagarindasiz, Samarqanddasiz, Baxmaldasiz, Arnasoydasiz, qayerdasiz, Paxtakordasiz, farqi yo'q. Shunda paytga borasiz, ukajon, mana unga pul to'lamoqchi edim deysiz, 166 ming to'lov bor. Ana sizga yana добавка boya bonus berasiz. Beraman. Farqi. Boyagi bonusni ham berishadi. Ana Bizdan kelib sizga. 2 ga 3 olib, Ozoddan keldi deyishsin, shu bilan ulandik. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Endi ana bo'lsin deyman, man obunachilarimga bo'lsin deymanda, akalar, mani bilaman, ko'plaring hurmat qilasizlar. Endi hech kim aldamaymiz akalar, boshqa narsa qilmaymiz. Rahmat. Hurmat qilib bizni shunchalik ko'rganlaring uchun ham. Endi yana sizlardan, sizlar tarafga bitta narsani uraman man, xudo xohlasa, akalarga. Endi akalar rozi qilamiz, nima qilamiz boshqa? Iloji yo'q reklamaga chaqirishgan bizni. Qarang, bunday qilamiz. Bitta gilam olishdi. Доставка, установка, hamma narsasi bepul bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin. Endi o'zlarini mashinasi bo'lsa, sizni ham avara qilmasdan, ukajon, mashinamga ortib ketaman desa, mayli, jonlari sog' bo'lsin, kelaversin, a? Aha, bitta undan qo'shib berdingiz. Narxini yana o'tib ham berdingiz. Mabodo akada, bizni deb so'rab kelishsa, nechta odamdan keyin nechta odamga yana bonus qilib berasiz? Bu bonus cheklanmagan. Siz tomondan 100 ta odam kelsin, 100 taga 100 ta berishga 100 taga 100 ta. imkoniyat bor. Hammasiga beriladi. Hammasiga beriladi. U misol uchun ukajon, man ulgurmay qoldim yo Yo'q, yo'q, yo'q. anavi 15 kunlik aksiyamiz bor, 20 Yo'q. kunlik, yo'q undaqa narsa. Bu o'lchov xizmati, доставка xizmati bilan bu именно Ozodbekdan keldik deysa, mana shu gilamda soni cheklanmagan. Xohlagancha kelsin, 1000 ta bo'lib kelishsin, 1000 taga ham beraveramiz. Ana sizlarga akalar. Manimcha ishoninglar, bunaqa bomba aksiya, manimcha hech qay aksiya emas, endi aksiya demaylik, ha deb ana aksiya aksiya deganini ko'rsam, to'g'risi mani ham jonim ana asabim buzilib ketadi. Aksiya emas bu. Shunchaki shunaqa narsa. Oldindan bular shunaqa ish qilib kelgan, bundan keyin ham shunaqa ish qiladi. Razmer 3 ga 7, 3,5 ga 7, razmerlaring xohlagan razmerni aytinglar, akalar qilib beradi mana. Без проблем xohlagan narsangiz. Bo'lib berishga, nasiya savdoga, доставка, установка, yana bonusiga bor, yana hamma narsa qilib beradi. Manimcha hamma narsasini tushuntirib aytdik. Nima qoldi aytilmagan? Bormi nimadir? Kamchilik bo'lsa, o'zlariga yoqqan sharoit menga kerak deb kommentariyaga yozishsin. O'sha narsani biz yengillatib beramiz, xudo xohlasa. Qanaqadir kimda savol bo'lsa, kommentariyaga yozib, ha, shunaqa muammo bo'lyapti, menga bo'lib berishga bo'lmasin, naqdga bo'lmasin, yana bir boshqacha variantlar bo'lsin deb bemalol murojaat qilishaversin. O'zlarini variantlarini tushuntirishsin. Ha, biz unga ham qilib beraveramiz. Ha, hech qanaqa muammosi yo'q. Bo'lib berishga berma, manga bir oyga yoki 1,5 oyga kerak deyishsa, tilla залог bilan ham chiqarib beraveramiz. Shunchaki. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. Og'zaki договор ga o'sha tilla залог berishadi, 1,5 oygacha, 50 kungacha mana shunday tilla залог bilan chiqarib beraveramiz. Tushunarli. Baribir sizlarda ham tovar aylanma bor, boshqa narsa bor, hisob Mayli, kitoblar odamlarga yengillik bo'lsin. Kimdadir, masalan, Rossiyadan pul tushadi, masalan, er Rossiyada, xotin uyda. Bunga pul tushadi, katta объем da pul tushishi mumkin, lekin u plastik aylanmasiga ko'rinmaydi, bitta pasportda katma holatiga ko'rinmaydi. O'shaning uchun davlat ishi yo pensiya bo'lishi kerak. O'shanaqa odamlarga tilla залог olib kelishsa, muammo yo'q. Ana sizlarga pasportlarni olib kelasizlar. Endi pasport, bilasizlar, hujjat, qayerda turasiz, nima qilasiz, nima qo'yasiz, ularni bular ko'rib olish kerak, registratsiya qiladi baribir o'zlari uchun ham. Undan keyin sizlarga bemalol chiqarib berishaveradi. Boya aytganlaridek, anaqa plastik plastik unaqa shart emas Yo'q. o'zi asli. O'zidan o'zi avtomatik pul yechib oladigan firibgarlar uni plastik kodini aytib yuborib, plastik ulamasdan turib, bitta pasport o'ziga bizga paynet to'lov qilishadi yoki naqd pul olib kelib berishadi. Bo'lib to'lov bizga bo'ladi, bank, boshqa narsa, hech narsa aralashmaydi. Hech narsa aralashmaydi, a? Hech qanaqa narsa aralashmaydi. Ana sizlarga aytgan размер laringda, aytgan xillaringdan, aytgan narsalaringdan bor hammasi. Nomer ayting endi. 93lik 321 39 33. 39 33. 91lik 599 44 71. Bormi vizitka? Bor. Uni ham bering bitta, vizitkani ham olib ketaylik bahonada. Ana sizlarga 3,8 gilamlar jamoasi. Kelaverasizlar bexijolat, akalar o'zlari xizmatida. Oldin nima qildik aksiyani? Metrladik. Metrladik, qadamladik, Ramazon oyi qildik, narxni eng pastga, minimalga tushirdik, stabillashtirdik. Hamma narsasini xudo xohlasa qildilaring. Imkon qadar mijozlar uchun xursand bo'lib ketishsin, bo'ldi. Ana sizlarga 3,8 gilamlar bazasi, mana shu nomerlarga bemalol telefon qilib gaplashaverasizlar. Yana ham mana shu nomerlarni olib ketamiz biz vizitkani. Xudo xohlasa bitta rasmga tushirib, qaysidir burchagiga videoni qo'yib qo'yishga harakat qilamiz. Bo'ladi xudo xohlasa hammasi. Biz ham qo'limizdan kelgancha, vaqtimiz yetgancha, aqlimiz yetgancha akalar video qildik. Kam kustiga rozi bo'lasizlar. Yana savol javoblar bo'lsa, o'zlariga telefon qilinglar. Boya bildilaring, video olayotganimiz 2-3 marta telefonlari jingilladilar, telefonni беззвук qilib qo'ydilar. Sababi klient mana yerda bo'lib turganda yoki съёмка bo'lib turganda iloji yo'q, ilojlari yo'q. Dadalari qilsalar ham, xafa bo'lsalar ham, ayalari qilsalar ham telefonni ko'tarolmaydilar. Sababi ishda. Ishdan bo'shagandan keyin сразу oladida, aka yoki opa, nima xizmat, bizga nima xizmat bor deyishadi. Aloqaga chiqinglar yoki Telegramlari bor, Telegram kanallarini ham yozib qo'yamiz xudo xohlasa. Telegram kanallariga ham o'tib, bemalol подписка bo'lib, o'zlaring qolganini gaplashib o'tirasizlar. Assortimentni man bitta ko'rsatib o'tay, mana bu yerda assortiment bor. Ya'ni bu zapasimiz. Sizlar uchun aytayotganda zapasimiz готовый mana. Mana bu yerda bor. E mana sizlarga o'sha, a boya ana aksiyada yana подарка larmi bular bari? 10dan biri bu. 10dan biri, hali yana bor. Mana uni bantikchalarga o'rab, ha, chiroyli qo'yish kerak ekanda. Ana sizlarga mana bu tarafda yana zapaslari bor. Bu bularni asosiy magazini. Yana boshqa joyda zapas bor ichkarida. O'zlarining magazinlari bor, yana запасный ход. Undan ham olib kelib bemalol akalar berishaveradi. E, mana undan bittasini oling, bittasini ko'rsataylik. Mana bizni boyovchi akalarimiz bor, ko'radigan bitta. Undan ham ko'rsataylik. Bular ham beriladimi? Bular savdoga beriladi, xudo xohlasa, narxlarni kelishtirib. Ha, narxlarni kelishib, savdolashib beriladi, ha? Faqat naqdga beriladi, ha, bular? Yo'q, bularni ham. Bular ham o'shanday bo'laveradimi? Shunday bo'ladi. Ha. Mana shu yerda turgan gilam deb nomlangan, xohlasa yuqa, xohlasa qalin, xohlasa premium, hammasi narsaga beriladi. Hammasi narsaga. Bu ana siz bonusga deb o'yladingiz, man aytganim bo'yicha. Ha, ana sizga ya akajon, bunaqa odamlar ham hamma biladi. Xo'sh, hozir akalarni bir ochib ko'rsatamiz gilamlarni, nasib bo'lsa ko'raverasizlar. Hammasini aytib bizu, mana bunisi qolib ketibdi. Mana sizlarga. Xo'p, bu размер nechiga nechi bu? Bunaqasiga 1,5, bunaqasiga 2,5 metr. 1,5ga 2,5, 1,5ga 2,5. Zichiylari ham anchagina qalin, narsani ko'ringlar. Voy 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 voy, mazza emasmi, ha? Ana sizga. E, bo'lsa bo'lsin, obunachilarga bo'lsin. Bo'lakkan qilib ayting faqat. Качество si lekin qalingina ekan. Shu turishi 1,5ga 2,5 1 million 100 ming so'mdan boshlanadi. 1 million 100 ming so'mdan boshlanishi. Bundanda qimmatroqlari ham bor. Bor, bor. Ana sizga 1 million 100 ming so'm. Bundanda qimmatroqlari ham bor, Размер ga nasib qarab, bo'lsa. xudo xohlasa. Savdoga qarab kelaverasizlar. Ana sizga. Nomerlarda aytdik hammasini. Assalomu alaykum. O'tiringlar. Nomerlarda aytdik, hamma narsasini aytdik, a? Vizitkalarda bor, xudo xohlasa. Klientlarimiz ham o'zi kelishni boshladi. Videoni tugatamiz biz. Ko'raverasizlar nasib bo'lsa. Kelinglar, sizlarni kutamiz. 24 ga 7 akalar aloqada. Bizda dam olish kunlari yo'q. Dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, yakshanbagacha kuniga ish. Kelaverasizlar xudo xohlasa.